Koç! Sayma Nihon! Sayma Nihon! Sayma Nihon! Ahir mer, mer, Farg'ona vodiysida 6 oy, 6 oy ahmoqdan barqa bo'lishi, uni yerga urmay, ko'p talafotlar ko'rib, zaiflashib qolganimda siz bitirdi bo'lsin, Toshkentga bostirib keldingiz. Sulh qayda qoldi, sulh! Sulh buzilgani yo'q. Labbay. Eshitmadim. Anvar Sobir. Shunaqamikan. Kutubxonaning azizlar, sizlar uchun o'zbek estradasining yorqin yulduzi, xushovoz xonanda, mahoratli kino aktyori Anvar Sobirov kuyladilar. Marhamat. Rahmat. Assalomu alaykum aziz qashqadaroliklar, aziz g'uzorliklar. Bahoyat xursandman, mana endi xursandchiligimdan bir ikki og'iz gap aytmasam bo'lmaydi. Bu avvalambor shukronalik ramzi sifatida. Azizlar, mana yaqinda shu yil aprel oyida muhtaram prezidentimizni Qashqadaryoga bo'lgan tashriflaridan keyin mana shu tadbir yo'lga qo'yildi. Ya'ni yurtboshimizni butun respublika bo'ylab hamma insonni birdek ko'rishlari, yoshu qarini, boyu kambag'alni, hamma insonlarni birdek ko'rish, ya'ni inson qadri deb nomlangan bir ajoyib g'oya asosida mana shu targ'ibot, tashviqot, ajoyib dastur yo'lga qo'yildi. Mana 800 dan oshiq butun respublikani taniqli san'atkorlari, faqat taniqli san'atkorlari, misol uchun mana shu chekka qishloqqa men hali beri kelaman deb o'ylamagan edim, to'g'risi. Mana hozir ko'rib rahmat, mana meni ham shu yerda tanishar ekan. Shu yerda mana opalarim, onalarim mana o'tiribdi. Meni tanishar ekan. Menim shu yerga kelishimga ham mana shu yurtboshimiz va rahbariyat, umuman bizani madaniyat vazirligimiz, O'zbekiston davlat filarmoniyasi va O'zbekkonsert davlat muassasasi, bir qancha rahbarlarimiz, prezident administratsiyasi boshidagi rahbarlarimiz, barcha rahbarlarimiz hozir mana shunga mas'uldirlar. Mana hozir Qashqadaryoning barcha tumanlarida, misol uchun tumanni markazida ham konsert bersak bo'lardi, lekin o'shanga ham borish imkoni yo'q insonlar borligi uchun muhtaram prezidentimiz aytdilarki, shu qishloqma qishloq, mahallama mahalla yurib shu insonlarni kayfiyatini ko'tarib, shu insonlarni qalbini olinglar, shularni duosini olinglar, ertaga bizga ham yaxshi, sizga ham yaxshi, to'g'rimi? Ayniqsa san'atkor xalqni duosi bilan ko'karadi. Mana sizlarni duolaringiz bilan xudo xolosa biz yana shunday ajoyib ishlarga, ajoyib ijodlarga qo'l uramiz xudo xolosa. Yana bir bor sizlarni nomingizdan muhtaram yurtboshimizga va barcha u insonning atrofidagi rahbarlarimizga sizlarni nomingizdan ham men orib rahmat aytib qo'yaman-da, katta rahmat aytib qo'yaman. Salomat bo'linglar. Shunday kayfiyatni ko'rib, xalqni kayfiyatini ko'rib biz ham xursandmiz. Chunki har bir ishga kayfiyat muhimda. Ertaga ishimiz unumli bo'lishi uchun, sog'ligimiz yaxshi bo'lishi uchun kayfiyat kerak, to'g'rimi? Bizni maqsadimiz ham sizlarga kayfiyat ulashish. Doim kayfiyatingiz mana shunday bo'lsin, azizlar. Jida gulnimi? Ha. Yig'lab ko'rganman. Meni yomon ko'rganmisiz, yo'qmi? Yaxshi ko'rganman. Nimaga meni ayollar yomon ko'radi bo'lmasa? Nimaga yomon ko'radi? Hali shu Murod dedin, men tashab ketgan deydi, begona bahorda ham shunaqa qildi deydi Nargiza. Men tushunaman rolda. Ha, rolmi? Yaxshi ham tushunadigan odam bor ekan, Xudoga shukr. Oxirgi paytlarda ayollarning davrasiga kirib bo'lmay qoldi-da. Men kirib kelgandan hatto shirin kursin deydi-da.
Nima deyishni ham bilmaysiz. Ashunday ishni ham bilmay xolos. Men hozir mana onajonning gapidan keyin xotirjam bo'ldim. Ana, men Anvarman. Ha, Anvar. Murod emasmi? Yo'q. Salomat bo'ling, ana. Kaymaman, kaymaman, çabalarım bitti, çabalarım toplayman.